Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan aziz muxlislar, qadrdonlar, yurtdoshlar, O'rta Osiyo primadonnasi, O'zbekiston xalq artisti Yulduz Usmonovani bir chiroyli qo'shig'i bor. Devonalarimiz qo'shig'i. Shu qo'shiqni ham Rayhon opam hozir sizlarga jonli ijroda aytib beradi. Marhamat Rayhon, Atamatovadan jonli ijroda Devonalarimiz qo'shig'i. Marhamat. Thank you.
rahmat. Rayhon Ayxon atamadi. İmkaniyat qadar faqat jonli ijro bo'lyapti. Endi jonli ijroda xato nuqson bo'lishi mumkin yoki biroz hayajon bo'lishi mumkin. Shuning uchun to'g'ri tushunasizlar, lekin baribir jonli ijroga yetmaydi. Rayhon aka katta rahmat, mazza qilyapsiz. Xudo xohlasa kuzatib boringlar. Bundan ham zo'r qo'shiqlarni Rayhon aka bilan birgalikda eshitamiz.